بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. سوال İslam'dan başka dindekiler, Yahudiler bulsun, Nasraniler bulsun, yani ahli kitaplar deyiladi. Şu dindekilerde zalalette dese bir kişi, bazılar ettiyken ki sen kherden bilesen, onlar da hem yaşlıkları var, ya ki onlar da hem uzlarının amelleri var, ya ki onlar hem göğe ki uzge doğru deydi bazılar, ya ki onlar kısab kitabı yengil bularmış, degen gepler, şu geplerin asası var mı, doğru mu? Debtiler. Ve hakikatte bizde insanlar amşına kengi uzlarca bağrı king boğuyen. Dini bağrı kinglik deyişelim. Bana bu dini bağrı kinglikde adamlar Allah bile dediğin nerse bilen yüy varışadı. Yani şu bilen kabla varışadı. Güya ki sen kaysan bilesen Allah bile de olardı. Kanan kıl kısab kitap kılıçtı dediğin dava bilen şu dini bağrı kinglik ki güya ki yola açı bir işadı. Bu şey adamlar ki birinci oyunda size ters ki Allah bilgen için bana kitabı da ayet koyuptu. İman kiltirgen misin şu kitap ki ya ki yalgan mı şu? Şunu sureysiz. Rast bana şu kitap, şu kitaptaki her bir gap Allah'ın kelamı dese şunda yine bu adamla gapleşeceğiz. Bu mesela bu adam uzun kafir. Bu bilen gapleşe oturuşken haceti yok. Ha doğru rast. Allah'ın kelamı bana şu kitap. Şu kitapta bar gap gap. Şunda yok bu ise hakikaten batı. Degen bu ise şunda yine bu adam gibi sen çüntürseniz bu lan. Hani şunda şu Kur'an'ı açarsız da unga Alloh subhanahu va taoloning so'zidan oyatlardan keltirib berasiz. Alloh subhanahu va taolo o'zining so'zida aytib qo'yibdi. Innad-dina indallohi al-islam. Innad-dina indallohi al-islam. Alloh huzuridagi din albatta bu faqatgina islomdir. Islomdir. Nasroniylik emas, yahudiylik emas. Alloh o'zi aytib qo'yibdi mana. Yahudiylar haqida aytib qo'yibdi. لقد كفر الذين قالوا عزير بن الله عزير لقد كفر الذين قالوا إن الله ثالث ثلاثة الله üçte Allah'ın üçüncüsü diyenler yani bunlar Nasraniler bunlar kafir buldu koyup uzlar bile dolar diyen yok ayet koyup bana bilgen için وقالت اليهود عزير بن الله Yahudiler üzerine Allah'ın bolası dedi. Böyle Müslüman buladım. Kafir bugün. وَمَنْ يَبْتَغِ غَيْرَ الْاِسْلَامِ دِينًا فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْ Kim İslam'dan başka nersene din deyip istese hiç kaçan ondan kabul kılınmaydı. فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْ Hiç kaçan. وَهُوَ فِي الْاَخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ Ahirette o ziyan kuruçlardan bular. Nemege ziyan kuran? Yani dünyada şunday tir tukib, o'zicha bir ibodatini qilib, bir narsalar qilib o'tgan dünyada. Lekin tir tukkanidan boshqa narsa qolmagan unga. Alloh taolo ularning amallarini zoyi qilgan. Qodimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Ular qilgan amallarini oyati mazmunda. Bu sochilgan qumga aylantirdik deydi. Hech vaqo yo'q. Faman kana yarju liqa'a rabbihi faly'amal 'amalan salihan. ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. Kim Rabbisiga yo'liqishligi umidi bo'lsa, Alloh taolaga borganda amalim foyda qilsin desangiz, nima qiling? Falyamal amalan solihah. Birinchi shart amalni qilganda solih qilib qilsin. Solih degani Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga ergashib qilsin. Yahudiycha, nasroniycha emas. Ikkinchidan Rabbisini ibodatda biror narsani sherik qilmasin. Yahudiylar ham, nasroniylar ham sherik qilgan. Boshqalarini qo'yaverasiz endi. Ana shu gina Allohga yo'liqishga umidi bo'lgan odamning ishi bo'lish kerak. Rasululloh qilgandek qiladi va xolis Alloh subhanahu va taologa qiladi. Buni ikki tavhid deyiladi. Tavhidul mutaba'a va tavhidul uluhiyya. Rasulullohga ergashishdagi tavhid yolg'iz u kishigagina ergashamiz. Va Alloh subhanahu va taologagina ibodat qilishlikdagi tavhid deyiladi. Bu odamlar o'zlarini botillariga haqt ko'ylagini kiygizib o'tkazaman demasin. Alloh subhanahu va taolo buni oyatda ogohlantirgan. Wala talbisul haqqo bil batili va taktumul haqq. Botil ustidan haqni kiygizib, haqni bekitmanglar degan. Yoki aksini qilib ya'ni. Ya'ni haqni ustidan botilni kiygizib, haqni bekitaman demanglar degan. Odamlarga bir botilni yurgizish bu. Bu shaytondan bu ish. Haq bilan botilni aralashtirish. Bu ham o'zi biladi. Alloh biladi ana shuning uchun aytib qo'yibdi men bilgani uchun. Men aytmayapman.
yoki boshqa bir odam aytmayapti, Alloh bilyapti-da shuni aytib qo'yibdi. Sen qayerdan bilasan? Hozir odam shunaqa bo'lgan. Bir insonni zalolatda desa, sen qayerdan bilasan qalbini deydi. Biz qalbini bilmaymiz, Alloh aytib qo'ygan, palonday ishni qilgan odam palonday bo'ladi deb qo'ygan. Uni qalbi bilan Alloh subhanahu taolo hisob-kitob qiladi. Ikkinchidan, insonni tashqarisida hech narsa bo'lmaydigan bo'lsa, bu guvohlikki, qalbda hech vaqo yo'q. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aynan shuni hadisda aytganlar. Inna fil jasadi mudghatan idza salahat salahal jasadu kullu va idza fasadat fasadal jasadu kullu ala wa hiya al qalb. Jasadda bir parcha go'sht bor, shu tuzalgan bo'lsa butun jasad tuzalgan bo'ladi. Shu buzuq bo'lsa butun jasad buzuq bo'ladi. Mana bu katta hadis bu. Ya'ni bir jasadni ko'rdingizki buzuq. Buzuq jasad, ya'ni fahshga, munkarga, shirkka, kufrga botib yurgan jasad. Kevol bu yaxshi odamdir ichida ehtimol demaysiz. Rasvos chiqyapti ustida mana. Ich ham buzuq deysiz. Qaydan olding bu gapni? Ko'rdingmi ichini desa, yo'q, mana Rasululloh aytib qo'yibdi. Agar tashqari buzuq bo'lsa, ichi ham buzuq bo'ladi, deyapti. Sizga alomat bu. Yoki tashqarisi solih bo'lsa, odatda ichi ham solih bo'ladi. Illo bo'lmasa munofiq bo'ladi. Bizga o'zini ko'rsatmay yurgan. Ana shu uchun siz albatta tashqarisiga qarab insonlarni hukm qo'yasiz. Umr nabiy zohir, biz zohirga buyurilganmiz. Insonlarni zohirini olib hukm qo'yamiz. Zohirdan pisq-pasodga botib yuribdimi, fosiq yoki zolim yoki kofir deyiladi. Zohirdan solih inson bo'lib yuribdimi, ichida marazi bo'lgan taqdirda ham biz uni ko'rmayapmizmi? Ana unda biz uni solih deb hukm qo'yaveramiz. Faqat biz zohirda olamiz. Ichida marazi bo'lsa, biz uni ko'rmayotgan bo'lsak, Alloh huzurida o'z javob beradi. Endi xosatan mana ahli kitoblar masalasida Yahud yoki Nasroniylarda ularni hisob kitobi yengil bo'ladi. Yoki ular johil. Ular bilmaydi. Yoki hozirgi kundagi ba'zi musulmonman deb o'zini hech musulmonchilikda bir amalini qilmay yurgan odamlarga ham shunaqa deb johil bular. O'zi bilmaydi ular. Bular ham hisob kitobi yengil bo'ladi deb tarafini olayotgan odamlar mana oyatni eshiting. Alloh subhanahu va taolo aynan shu haqida aytgan. Va hada kitobun anzalnahu mubarakun. Ana bu kitobni, ya'ni Qur'onni biz uni nozil qildik, muborak kitobdir. Fattabi'u. Ana shunga ergashinglar dedi. Wattaqu la'allakum turhamun. Va taqvo qilinglar rahim qilinishlaring uchun. Ya'ni shu kitobga ergashib taqvo qilsanglar rahim qilinasizlar degan. Oyati davomini qarang. An taqulu innama unzila al-kitabu ala ta'ifatayn min qablina va in kunna an dirasatihim laghafilin. Aytib yurmaylarki bizdan oldingi ikki toifagagina kitob nozil qilingan ekan. Ya'ni yahudiy nasroniylarga Tavrot Injil nozil qilingan ekan. Biz bo'lsak uni dars qilishdan g'ofil ekanmiz deb yurmaylar yana deyapti. Ogohlantirib qo'yapti mana. Ana shu uchun sizlarga ham kitob tushirdik deyapti. Uzr yo'q mana shu oyatdan keyin. Alloh subhanahu va taolo Qur'onni tushirgandan keyin uzr yo'q. Chunki aynan shu masalani aytayapti. Unda Qur'onni nimaga tushirgan uzr bo'lsa? Shuning uchun uni tushirdik deyapti. Aytib yurmaylar bizga uzr bor. Nimaga uzr bor ekan senga desa, ha chunki yahudiylarga kitob kelgan ekan, nasroniylarga kitob kelgan ekan, lekin bizga kelmadi kitob. Ana shuning uchun bizga uzr bor demasliklaring uchun, bahonani to'xtatish uchun Alloh aytayaptiki, ana shu kitobni tushirdik biz, muborak qilib deyapti. Alhamdulillah bu kitobni Alloh tushirganiga qo'shimcha ravishda buzilmaydi, o'zgarmaydi bu kitobni va'da ham berib qo'ydi. Ya'ni o'zi to'g'rimi ekan bu kitob, noto'g'rimi ekan o'zi bu kitob deb yurmasligingiz uchun mutlaq bahona qoldirmadi. Aytib yurmaylar yana, bizdan oldingilarga kitob tushgan ekan, bizga tushmagan ekan deb. Mana kitob turibdi. Shuni biz dars qilishdan g'ofil edik deb yurmaylar deyapti. Endi shu kitob tushgandan keyin ham dars qilishdan uni g'ofil deb yurgan bo'lsangiz, sizga uzr yo'q bo'lavering. U dangasalik qilib yuribsiz, g'ofil emassiz, yaxshigina bilasiz. Hamma yoqda kitob, hamma yoqda ma'ruzalar, darslar, bu yoq o'zingizda dangasaligingiz xolos. Yoki oyat davomini qarang. Aw taqulu law anna unzila alaynal kitabu lakunna ahda minhum. Yoki aytib yurmaylarki, agar bizga ham kitob tushirilganda edi, biz ulardan da hidoyatliroq bo'lardik deb yurmaylar deyapti. Ba'zilar shunaqada katta gapiradi. Men unday qilsam bunday qilaman, bunday qilsam bunday qilaman. Menda bo'lganda falonday qilardim deydi. Alloh subhanahu va taolo mana shu insonlarni og'zini yopishlik uchun ana shu Qur'onni tushirib qo'ydi. Mana shu Qur'on senda ham bor. Yahudiylarda Tavrot bo'lgan bo'lsa, Nasroniylarda Injil bo'lgan bo'lsa,
yana ulardagi kitoblar o'zgarib buzilib ketgan bo'lsa, sendagi Qur'on mana o'zgarmas, buzilmas kitob. Aytib yurma yana. Menda kitob bo'lganda ulardan da kuchliroq hidoyatda bo'lardim. Mana turibdi kitob oldingda. Hidoyatda bo'lgan mana. O'rgan shuni. Ana shu oyatlardan keyin hech kimga uzr yo'q. Faqat ja'akum bayyinatun min robbikum. Mana sizlarga Robbingizning huzuridan bayyinot keldi deyapti. Bayyinot degani ochiq bayonotlar keldi. Va hidoyat va rahmat keldi. Oyat davomini qarang. فَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ كَذَّبِ بِآيَاتِ اللَّهِ وَصَدَفَ عَنْهَا İndi şundan keyin yani yo'q ki şundan keyin degan ma'no bor berdi. Fo bilan kelyapti shuning uchun ham. Kim ham zolimroq endi? Allohning oyatlarini yolg'onga chiqarib undan to'sgan kishilardan. Kim ham zolimroq? Shuncha bayonotni Alloh senga tushursa, shunaqa deb yurma desa-da, endi bu qorni qapetirib yotib olib, menga uzr bor desa, bir qornini suvini qimirlatmasdan menga endi bir uzr bor desa, va tijoratga kelsa, o'rganib chiqadi. Tarixda o'tgan tijoratchilarning yo'lidan hammasini o'rganib chiqadi. Bir shifokorlikka o'qsa, 1000 yil oldin o'tgan Ibn Sinoning hamma kitoblarini o'rganib chiqadi. Yoki dehqonchilikka o'qsa, hamma dehqonlarning tajribasini o'rganib chiqadi. Abadiy diyori oxiratga kelsa, bitta kitobni o'qib chiqmasdan turib fatvo beradi. Yoki o'tirib olib fatvo bergan odamga raddiya qilaman deydi. Voy bir dehqonga raddiya qilolmaydi. Biladi-da u dehqonlik tishi o'tmaydi dehqonga. Yoki shu ketmonini bir dastasi bilan soradi, ana shunda sen dehqonchilik seni ishing emas deydi, tushunadi. Tijoratchiga borsa, buring tiqma tijoratga, kecha kelib deydi. Lekin Allohning diniga kelsa, tilini bir qarish qilib o'tirib olib sen bilmaysan deydi. O'zi bir kitobni o'qib chiqmagan. Alloh subhanahu va taolo mana shuni ogohlantiryapti. Kim ham zolimroq? Allohning oyatlarini endi shundan keyin yolg'onga chiqarib, undan yuz o'girgan kishilardan. Aslida Yahudni, Nasroniyni kofir demagan odam o'zi kofir bo'ladi. Qayerga borib so'rasa so'rasin. Yahudni, Nasroniyni kofir emas, ular ham o'ziga to'g'ri degan odam kofir bo'ladi. Buna faqat Yahud Nasroniy. Buna faqat Yahud Nasroniy. Hattoki mana shiyalarda ham. Shiyalar hozirgi zamonda mana ayo Ali, yo Husayn deb mushrik bo'lib yurgan shiyalar. Yo ular ham musulmon, siz shuni bilib turib holatini. Nima deb yurganini, nima qilib yurganini ko'rib turib, ochiq bitta mushrik shiya Husayndan madad so'rab yuribdi. Hasandan madad so'rab yuribdi. Alidan radhiyallohu anhum ajma'in madad so'rab yuribdi. Shunga sig'inib yuribdi. Ana shuni yelkalariga chizib olgan rasmini mana shunaqa qilib borib, ular ham musulmon bo'lar ham, o'ziga to'g'ri bo'lar ham, yaxshi bo'lar ham desa, bu odam kofir bo'ladi o'zi. Chunki Alloh rasuli kofir degan odamni kofir demayotgan bo'ladi. Bu bilan Alloh rasulini yolg'onchiga chiqargan bo'ladi. Sen rostgo'ymisan, Alloh rasuli rostgo'ymi? Sen hukm qo'yasanmi, Alloh rasuli hukm qo'yadimi? Vallohu yahkum la mu'aqqiba li hukmi. Alloh hukm qo'yadi, uni hukmini orqasidan ta'qib qiluvchi bo'lmaydi. Men ham qilaman deyuvchi bo'lmaydi. Ana shunday degan odam shu oyatlarga kofir bo'ladi. Muhammad ibn Maslama al-Firiyabi Muhammad ibn Maslama al-Firiyabidan so'ralganda Firiyabidan men uni oldin mana aqida darslarida batafsil aytdim. U kishidan so'raladi. Rofiziy odam kim deb? Rofiziy ya'ni kim? Rofiziylar bular shiyalar. Muhammad ibn Yusuf al-Firiyabi, uni adashtirdim men, yodimdan chiqib qoldi. Muhammad ibn Yusuf al-Firiyabi o'sha kishidan Rofiziylar haqida so'ralganda Abu Bakr radhiyallohu anhu ni haqoratlaydigan kishining hukmi nima deb so'raladi. Mana shiyalar nafaqat Abu Bakrni, balki Umarni haqoratlaydi. Va Oyisha onamizni na'uzubillah zoniya deydi. Bundan boshqa tuhmatlari bor. Eng kamida bu. G'ulu ketganlari esa Alini payg'ambar deydi. Abu Jibrilni xato qilgan deydi. Aliga payg'ambarlikni olib kelmasdan Muhammad alayhisolam kelib qo'ygan deydi. Undan da g'ulu ketganlari Alini iroh deydi. Mana shu Rofiziylar bulardan Abu Bakrni suki deganlari haqida Muhammad ibn Yusuf al-Firiyabidan so'ralganda u kishi aytadilar, u kofir deydi. Janozasi o'qiladimi desa, janozasi o'qilmaydi deydi. La ilaha illalloh deyapti-ku bu, o'lsa nima qilinadi desa, Muhammad ibn Yusuf al-Firiyabi aytadiki, qo'llaringni ham tegizmaysizlar. Bir cho'p bilan itarib-itarib bir chuqurga olib tashlaysizlar deydi. Mana sizga ularning haqiqati.
Hələ siz Yahudi nəsrani deyirsiniz. Mən la ilahe illallah Muhammedur Rasulullah desəyəm. İndi bir yerə hayəgi Usamanın hadislərini kötəb kiməsin. La ilahe illallah deyən üçün müsəlman boladı. Xalid ibn Valid hadisini kötəb kiməsin. La ilahe illallah desə buldu ki müsəlman olur. La ilahe illallah müsəlman olandan ki şərtini ada qısa. Şərtini ada qılmasa bu insan bəri İslam'a kirgan deyilmeydi. Mən o şu məsələlərdə bir toluq düşünüş üçün insan axirə dərslərdə mənə bayan qıldı kişilərdə bunu eşitdilər. Bu bitta ikkita savol bilan ifoda qilinib tushuntiriladigan narsa emas. Hozir bitta ikkita savolni eshitib oladida bir xillar olimchalar chiqib olib o'zicha raddiya qilaman deb chiqadi. Mana hadisi, mana hadisi deb. Ularni har bittasiga raddiya qilish bilan bizni umrimiz o'tmaydi endi. Hadisda mana oyatlar, shunga tegishli oyatlar, shunga tegishli hadislar va shunga raddiyaga o'xshab ko'rinadigan oyatlar, shunga raddiyaga o'xshab ko'rinadigan hadislar hammasi to'plab shularni mavzusi mana aqida darsi degan 60 ta dars bor sizlarga darslarda. Shunda bayon qilib borildi bu mavzular. Shuni eshitish kerak. Toki mana shu mavzuda savollar chiqavermasin. Xulosa shu, yahudiylar, nasroniylar hech qanday hidoyat ustida emas. Ularga bir yengilroq bir hisob kitob bo'ladi degan gap ham yo'q. Ular haqiqiy mushrik kofir ular. Ular haqiqiy mushrik kofir. Faqat dunyoda bizga ularga boshqacharoq muomala qilishga ijozat berilgan ahli kitob bo'lganligi uchun Ya'ni ularga masalan haqiqiy ahli kitob, haqiqiy yahudi nasroniy bo'lsa, suygan hayvonni yeyishimiz joizligi, u ham shu shartlari bor. Yoki uni ayollariga uylanish joizligi, uni ham shartlari bor. Bularni biz takror-takror guruhda javoblarini aytdik, Alloh taolo.